Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Undan tashqari qo'shimcha bizneslarimiz bor, bodroq biznesi va boshqa bizneslarimiz bor. Shularni men bir qator tushuntirib ketamiz, xudo xolasa. Men bir akaxondan uyiga kelganman. Shu bizda 5 gektarga yaqinroq joy, Uchqizil degan tumanda, Termizdagilar biladi. Nimaga bu videoni olyapsiz desangiz, hozir tushuntirib beraman, nimaga video olinayotgan. Hop. Mana tovuqlarda ko'rinyapti mana. Tovuq, sisarka. Sisarkalari bor, tovuqlar bor. Hamma ishni pena bloklar da qilingan. Nima uchun bu video qilinyapti desek, men hozir bir narsani tushuntirib beraman, sizlarga kerakli bu nasib bo'lsa video bo'ladi. Yopolmadim. Hop, mana endi gular. Yerni ko'rib turibsizlar, yer juda xafa. Hech narsa ekib, bir narsa obod qilib bo'lmaydigan yer. Necha yil bo'ldi aka ko'chganingizga? 2019 ko'chib kelganlar. 4 yildan beri faqat shu yerga, uyga mehr beradilar. Bu Termiz Surxondaryo viloyati Termiz tumani Uchqizil degan joyimiz. Xo'p, nima uchun video qilinyapti? Hozir bu tog'larda tushirganimni ham ko'rsatib beraman. Akamiz shu Umidjon biyagomiz bergin deb aytyaptilar. Hozir ko'cha tomon keldik. Mana daraxt. Ko'ryapsizlar, yer qumloq yer. Qum xullas, qumdan qilingan mana. Daraxtlar yerga. Tuproq solingan, bo'n solingan. Seravni olmadi. Biyagomiz solgandan keyin oldi daraxtlar. Ha. Tuproq solib. Ha, tuproq ham solingan. Xullas mana shu biyag mana shu daraxtga keyin yana qaysi daraxtlarga da xullas. Ha, uzumlarda faqat tutda berilmagan-a? Yo'q, tutga berilmaydi, tut o'saveradi. Ha, mana bu kichkinlari qachon berilgan, ekilgan? Men aytganim? Yo'q. Buyilgi. Buyilgi bular. Ha. Biyagomiz bermasa daraxt bo'lmaydi bu yerda. Bu daraxt mana 2023'te ekilgan mana. Kurtaga uchib boshlagan qani mana. Yo'q, 23 emas. 23 emas. 22 ekuvdik. Bu ham biyagomizdan. 22 ekilgan mana biyagomizda 22 ekilgan. Shu muzik olib kelgan biyagomizda. Muzik olib kelgan bir xalta. Bir xalta biyagomiz xullas berib yuborilgan. O'sha bir xalta biyagomizda ekilgan mana kurtaga ochib, mana daraxtlar daraxt bo'lyapti. Qolgani qurib ketdi. Biyagomiz sog'magan qurib ketdi. Ha, shuning uchun video qilinyapti. Mana haqiqatdan ham mana shunday rasvo yerlarda ham ekin qilsa bo'ladi. Hozir endi biyagomiz hozir elashyapti. Xudo xolasa ertaga biyagomiz beramiz. Bu indiklarni tushirgan, hozir ko'rsatib beraman. Akamizning uyida o'zlari o'sha induk, sisarka, tovuq boqadilar va mana shunday mana ovqat tayyorlanishlari, xullas yana olib keldik, mana ko'chada olib keldik. Xudo xolasa biyagomizga ekish uchun uylariga hozir gazel bilan keldik. Olib keldik. Akani mana endi 500 taligimi? 500 talik inkubatori bor. Tuxumlar ujumni taxlangan, holbuki qo'yilmaganda, to'g'rimi? Aytaveringchi. Yo'q, qo'yilmagan. Ha, yig'ilyapti. Yig'ilyapti. Termiz shahar, Termiz tuman, Uchqizil, xullas shu atrofdan induk jo'ja yoki tovuq jo'ja yoki sisarka jo'ja kerak bo'lsa, damashni tovuqlar shularni jo'jalarini chiqarib beradi. Xohlasangiz, tuxum olib kelsangiz, tuxumni ham chiqarib beradi. Agar kimgadir shu narsa kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Keyin yana bitta narsa aytib o'tib ketaylik. Mana ko'pchilik bodroq haqida, mana bodroqimiz. O'sha bodroq bilasizlar, tarqatamiz. 3-4 kundan beri o'zim ishim bilan yuribman, shuning uchun mana bular usmalagimiz ham boraydi, o'tmayapti. Atxotda nima qilasan deganlarga mana bodroq. Bodroqda atxot xullas. Qochingizmi? Mana bodroqda atxotdi, mana kichkinasi, maydasi, elakdan o'tgani, kerak emaslari, keyin ustidagi qipig'i, ana shu narsalar. Shu narsalarni o'sha sabziga, bug'doyga, kepakka aralashtirib, o'sha ovqat tarqasida beriladi, makka tarqasida beradi. Shu o'tgan paytda, mashin bilan kelgan paytda o'zim atxot tashib ketaman. Atxot foyda beryapti-da, aka. Ko'pchilik bizga biyagomiz buni bodroq apparat olganlar atxot chiqar ekan, atxotni nima qilamiz deydida. Misol uchun aka, atxot molga ham zo'r bu. Ha. Tasavvur qilaylik aziz aka. Qaynoq suvga o'tasan, ataladay bo'ladi. Ha.
Tasavvur qilaylik, mana misol uchun mana shu atxod deb tasavvur qilsak, mendan biz birovdan olsangiz 20 mingni ko'narmidingiz olishga? Bir xaltasini. Ha? Mana bir xalta misol uchun atxodni 20 ming so'mdan ko'nardim deyaptilar. Endi men bilan aka-uka bo'lganligi uchun bundan biz ino qilmaymiz. O'zimiz ino qilamizda. Misol uchun agar begonaga sotilsa, mana shu 20 ming so'mdan bir qopini sotsa bo'ladi. Buning ichida markasi ham bor-da, ochilmay qolgan makkalari ham bor. Buning ichida mana ha. Endi markalari ham bor mana. 100 kilo makkadan 80 kilo bodroq chiqadi o'zi. Hisob-kitob bo'yicha 20% atxod chiqadi. 20 kilo atxod chiqadi, ya'ni o'shani ichida mana ochilmagan makkalari bir xillari yoki menda kichkina bo'lib qolganlari, mana makkalar qaylar. Yorilaman deb qolib ketgan. Bu oddiy makka, o'zimizda makka 2700 so'mlik, 3000lik makkadan chiqadi. Xullas shunday, misol uchun mana shunaqa rasvo yer bo'lsa ham, yer juda xafa bo'lsa ham, biyagomiz berib ko'chat eksa bo'ladi. Bu narsani biz ko'p marotaba isbotlab berganmiz, yana bitta isboti. Mana akamiz o'zlarining uylari 10 sotix, shu uyda obod qilishga harakat qilib, shuncha mana mehnat qilyaptilar. O'sh bo'lsin. Joylashib olishga katta yordam beradi-da biyagomiz. Foyda berdi demak. Xudon. Mana qara. Oldi. Qanday bo'ldi? Katta bo'ldi. Mana shu yerda ham shu arpa to'kilgan joyiga shu arpa chiqqanda shu yerda. Ha? To'kilgan joydan arpa chiqdi. Ha? Bu yana shu o'zlariga arpa olib kelgan paytida shu biyagomiz to'kilgan bo'lgan, zo'r arpa chiqdi, bu yerda stechka qilib tashabdi. Xullas shunaqa akalar, qo'llab-quvvatlaymiz, xudo xolasa yana yangi videolar qo'yaveramiz. Agarda kimyadir induk, sisarka, tovuq, jo'jalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. O'zingizga telefon qilsalaring nomerni beraman, gaplashaverasizlar. Nechta desa, chiqarib beraman. 2-3 kundan keyin qo'yiladi o'sha inkubator. Ha, 2-3 kundan keyin o'sha inkubatorga qo'yadi. 19 kunda ochib chiqaman aka. 21 kun. 21 kun indukchi? Induk 29 kun. 29 kunda induk, 21 kunda tovuq. Agarda o'zingizda tuxum bo'lsa, aka shuni chiqarib bering desangiz, uni ham misol uchun chiqarib beradilar, muammo yo'q, chiqarib beradilar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa kerakli ma'lumotlarni sizlarga beraman. Ha, tovuqlar, lekin udar tovuqlar, xafasi yo'qmi? Induklar ham o'zi damashni boqadi, juda chiroyli, vis katta, tovuqlari ham katta. Mana shekalar ham bor tovuqlarning ichiga. Mana bu bo'ynida pati yo'q tovuq. Ha. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar, zot zo'r. Agarda o'zingizda tuxum bo'lsa, qo'yib beraman desa, yoki misol uchun o'sha urushadigan xo'rozlar bo'lsa, misol uchun o'shalarni tuxumi bo'lsa ham qo'yib berdisanang, qo'yib beradi. Bemalol aloqa chiqsalaring bo'ladi. Ochgandan keyin o'zlaring kelib olib ketaverasizlar. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahrida Umidjon, Kaliforniya, qizil yomg'ir chuvachang. Rivojlanishi ham qanday bo'ldi? O'tgan yil hosilga kirdi mana shu uzum. Mana. Mana begomiz. Oxirigacha hisoblasa 3.5 metr chiqadi. Shunday? Ha. Короче, 1 yil ichiga уже hosilga kirdi. 1 yildan keyin короче hosilga kirdi. Juda yaxshi. Birinchi hosilda уже anchagina hosil berdi. Bir 15 kilochalar hosil berdi. Shu tomirda, shu kichkinada shuncha berdi. Rivojlanishini tezlashtirar ekanda, tez moslashib ketar ekan. Xullas yerga immunitet. Ha, yerga immunitet. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'lamiz. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Sog' bo'lamiz.